Assalomu alaykum dostlar. Sizlar bilan yana Money Club kanali. Xo'sh dostlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda Fiat Pay nomli telefonda pul ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir dasturni video rolik qilgan edik. Bundan pul ham chiqargandim. Telegram kanalimizga screenshotini ham ko'rsatgandim. Lekin ko'pchilik videosini so'radi. G'ayrat aka, mana shuni videosini chiqarmadingiz deb. Hozirgi roligimizda sizlar bilan birgalikda mana shu Fiat Pay dasturidan pul ishlashni va pul chiqarib olishni video roligini sizlarga ko'rsatmoqchiman do'stlar. Oldindan aytib o'taman. Do'stlar, bu Fiat Pay dasturi sizlarni millioner qilib yubormaydi. Bu dasturda mayda kam bo'lsa ham pul ishlashingiz mumkin bo'ladi, lekin millionlarni ishlay olmaysiz bunda. Shu esingizdan chiqmasin do'stlar. Dastur haqida to'liq videoni rolik ostida qoldiraman. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, ko'ringlar. Hammasini to'liq qisqa tushuntirganman. Qanday pul ishlash, qanaqa qilib ko'chirib olish, qanaqa qilib o'rnatish, hammasi to'liq ko'rsatilgan do'stlar. Hozir birinchi navbatda biz pul chiqarib olishimiz uchun yuqoridagi menyu bo'limiga o'tamiz. Birinchi navbatda kran bo'limiga kiramiz va bu yerda 5 CR bor. Mana 5 CR ishlashimiz mumkin bo'ladi. Получить bosamiz va bu yerda kapchani teramiz. Всё bo'ldi. Va 5 soniya reklama ko'rishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bizga ko'rsatilgan reklamani 5 soniya ko'ramiz va zakret tugmasini bosamiz, bo'ldi. Endi 15 daqiqadan keyin yana shu ishni qaytarib CR ishlashimiz mumkin bo'ladi. CR bu do'stlar saytni o'zining ichki valyutasi. Biz bu dasturda har 15 daqiqada bir marta kirib, reklama ko'rib CR ishlaymiz. Keyin o'sha ishlagan CR'larimizni Weplet degan joyga kirib, rublga almashtirib chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda har xil kashelyoklar bor. Kiwi, Yandex, Webmoney va Payeer. Menga eng qulayi bu Payeer deb o'ylayman do'stlar. Birinchi navbatda account degan joyga kiramiz. Mana ko'rib turibsizlar. Bu yerga o'zi Payeer kashelyogim manzilini kiritganman. Endi pulni chiqarib olish uchun Weplet bo'limiga o'tamiz. Va bu yerda Webmoney kashelyogimiz manzilini kiritamiz va Payeer kashelyogimiz manzili kiritilgan. Bu yerga chiqarib olmoqchi bo'lgan summamiz yoziladi, ya'ni 4512 CR. Minimal chiqarib olish 1300 CR ni tashkil etar ekan do'stlar. Okay, gap yo'q. Va провести выплату tugmasini bosamiz do'stlar. Выплата поставлен в очередь. Pul do'stlar, где-то 2-3 kun ichida tushib kelishi kerak. Oldingi safar 2 kun ichida tushib keldi pul. Вообще muammosiz to'ladi. Bu safar ham o'ylaymanki, вообще muammosiz to'laydi degan umiddaman. Albatta ko'ramiz, xudo xolasa jonimiz sog' bo'lsa. Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizga uni screenshotini tashlaymiz, ya'ni saytdan tushib kelgan pulni. Fiat Pay dasturi 100% to'laydi, bunga ishonchim komil. Xohlovchilar bo'lsa, kirib, bemalol ko'chirib olib, dasturda sarmoyasiz pul ishlashlari mumkin bo'ladi, do'stlar. Shuning bilan bugungi hozirgi roligimizni yakunlaymiz. Proyekt dastur to'g'risida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.